Ko'rsatuv homiysi Farg'ona Pepsi distributsiyasi. Pepsi, zavqqa chanqoq bo'l. Ha, yo'q, o'yinimiz kayfiyat uchun boshlandi. Kishi yo'q. Deganingiz yo'qmi? Yo'q. Yaxshi keldingizmi? Ha, kel. Charchaganim yo'q. Chiroyli toshni. Og'iri yo'q. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bormisizlar? Qalaysizlar? Kayfiyatlar zo'rmi? Ha, biz hozir ko'pchilik ko'rib, "Vo, ana chiqdi" deyishyapti. Endi bir ikkitasi, "Ha, bu yana chiqdimi?" deganlar ham bor-da. Biz bilamizki, bizni kutganlar bor. Kutganlar bor. Yaxshi ko'ramiz sizlarni. Savollar. Biz maqsadimiz yana o'sha gap, o'sha gap. Kayfiyat ko'tarish. Biz boshlayapmiz. Ha, yo'q, bizdan uzoqlashmang. Ana ketdik. O ha yo'q degan o'yin bor, o'sha o'ynayapmiz-da. Kelishdikmi? Kelishaveramiz. Hushyor bo'ling. Yutib olsangiz, Ha. sovg'a beramiz. Ha. Yutib qo'ysangiz yo'rib berasiz. Kelishaverdingmi? Kelishaverdik. Besh tashlang. Bo'ldi. Ketdi. Qalay bo'ladi bozor? Bo'lyapti. Tuzukmi? Xudoga shukur. Bu o'ringlar qayerda yaxshi ketadi? Farg'onadami, boshqa joylardami? Endi hamma joyda yaxshi ketsa Yaxshi, kerak. ha? O'zim pulisi bor-da, baribir, to'g'rimi? Egasi bor. Ha? Shunaqa? To'g'ri, shunaqa. Shunaqa? Rossiyaga olib borasizmi? Olib borardik. Usta borasizmi? Oldin olib borganman. O'zingiz. O'zim olib borganman. Olib borgansiz. Endi hozir bu yerda o'zimiz sotyapsiz. O'zimni o'zimiz sotyapman. O'zimiz yaxshi ketyapti hozir. Xudoga shukur. Qimmat demayaptimi? Yo'q. Ya. Ismingiz kim? Rohat oy. Rohat oy, ha? Iye. Bu ha deyapsiz. Ha, demadim. Ana ha deb qo'ydi. Ismingiz kim edi? Odinaxon. Odinaxon. Labbay. Yaxshimisiz? Rahmat. Qalay bo'ladi bozorlar? Yaxshi. Zo'r, ha? Zo'r. Ko'z tegmasin. Ilohim. Ha, bayramda nimalar tugadimi, hali ham bormi? Tugadi. Bayram tugab ketdimi? Tugadi. Qalay bo'ldi bozorlar? Yaxshi. Yaxshi savdo qildingizmi? Xudoga shukur. 100 millionlik savdo qildingizmi? Jicha ozroq. Ozroqmi? Ozroq. Bo'ldi, rost bo'lsa ham, to'g'rimi? Mayli. Boriga shukur-da. Shukur. Ha, shuncha qilsiz, tan nima endi? O'zi bir hafta savdo qildingizmi yo'qmi? Shunda 100 million olibsiz, yomonmi? Yo'q, yaxshi. Yo'q. Xo'sh, ha yo'q o'ynayapmiz. O'yin tushungansiz, ko'rgansiz, Boshla. eshitgansiz, Boshla. boshladik, ha? Ismingiz kim edi? Muhtaram. Muhtaramxon, ha? Muhtaramxon. Muhtaramxon. O'zi qayerlisiz, Muhtaramxon? Yazdevo. Yazivondan kelib savdo qilasizmi? Savdo qilaman. Qatnaysizmi har kuni? Qatnaymiz. Qiyin emasmi? Qiyin bas. Ha? Qiyin bas. Xo'jayin ham bormi? Bor. Yoningizda turadi. Turadi. Pul sizda turadimi, xo'jayin turadimi? Dadamizda turadi. Dadangizda turadimi? Hozir endi bordingizmi? Demadim. Yangiz yo'qmi? Demadim. Yo'q, qanaqa xo'jayiningiz? Shuttalar. Shuttalarmi? Shuttalar. Yutib qo'ysa pul to'laydi deb qo'ying. Bilmadim buni. Yutib qo'ysa to'laydi. Yutib olsa sovg'a beraman. Kelishdikmi? Kelishdik. Qayerda o'qigansiz? Men texnikumda o'qiganman. Qaysi texnikumda? Qishloq xo'jalik. Savdodami? Qishloq xo'jalik. Xo'jalikda bu mahsulotlar o'zingiznikimi? O'zimizniki bas. Aytdiki. Har xil joydik. Olib kelib sotasizlar-da? Olib kelib sotamiz. Ha, unda ko'p qo'ymaysiz ustiga, to'g'rimi? Ozgina. Ozgina xolos, ha? Shunaqa shekilli. Ozgina ham sozgina yetadi, ha? Ag'in aytmaymiz-da. Ha, uni indamaysiz. Tirikchilikda, ha? Rasvo bo'ladi ko'p qilsa. Ularga gap ishonmang, ularga gap ishonmang. Kim u, xo'jayinmi? Sen xalash emasmi? Klient. Klientmi? Yaxshi yetib kelmasak, hozir adon beraman buni ham. Klient. Hozir hayda bordingiz-ku? Demadim. Deganingiz yo'qmi? Demadim. Shu yutib olsin, bitta qarshi olib beray. Yutsin shu kishimga. Beray, sovg'a beray bitta. Olma bermasa ham bir sovg'a beray. Gap yo'q. Xursand bo'laveringlar. Pepsi'dan. Pepsi bizda homiymiz-da. Ha, Pepsi kichkina sovg'a shuni qo'yib turib, ustiga chiroyli mevalar terib qo'yasiz. Esdalik sovg'a sizga. Sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat tilaymiz. O'yin boshlandi. O'ynab ko'ring o'zingiz oldin. Hop. Kelishdikmi? Ha. Boshlan. Iye. Boshlandi o'yin dedim. Ha yo'q. Ha yo'q. Endi demang, bo'pti. Oldinda qo'ydingiz, endi demang. Hop. Qalay ishlaringiz? Zo'r. Bo'lyaptimi? Iye. Men savol beraman, javob beraverasiz. Ha, yo'q deb qo'ymasangiz bo'ldi. Agar ha yo'q deb qo'ysangiz, mana shu yerda men aytgan narsani olib berasiz menga. Agar yutib olsangiz, siz aytgan narsani bular beradi. Pulingizni beradi. Men shuni o'ynamayman. Ya, o'ynang, o'ynab qo'ying, bitta o'ynang. O'yin boshlandi, yaxshimisiz? O'g'lim o'ynasin. Ha, o'g'lingiz kim o'ynaydi? Men Ismingiz kim? Men sразу aytib qo'yaman. Ismingiz kim? Alisher. Alisher aka, tuzmisiz? To'g'ri. Ishlaringiz bo'lyaptimi? To'g'ri. Yangilar yaxshi kutib oldingizmi? Yaxshi. Farg'ona qayerda turasiz? Pakana. Ha? Pakana. Pakana? Pakan. Ha, Vodil tomondami? Yo'q, Quvasoy. Yo, voy, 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 nimaga yo'q deysiz? Tuzmisiz ham? Ko'ramiz, doim ko'ramiz. Rahmat, rahmat. Doim siz nimadasiz? Yaxshi-da bu. Trendasiz. Xo'sh. Sog' bo'ling, Shu salomat trendga siz ham chiqaman yuribman. Quvib keldim orqangizdan. Yo, gap Yo, ketdi. O'yin boshlandi. Ha, yo'g'onyapmiz aka. Ha, yo'qmi? Ha, boshlandi. Ja qiynasida u. Yo, Sizga yutqizib beraman. Sizga yutqizib beraman. O'yin boshlandi. Boshlandi aka. Boshlandi. Ismingiz kim edi aka? Tanishib olamiz. Murojaat ismim. Murodjon aka, ha? Shunga o'xshaydi. Murodjon aka, o'zi qayerdasiz? O'zim Farg'ona Shaharda o'zidan. shahardan. Nima ish qilasiz, Murodjon aka? Sir bo'lmasa agar. O'qituvchiman, Domla. Domla. Maktabdami? Kollejda. Kollej, qaysi kollej? Birinchi kollejda. Birinchi kollej. Ilgari Texnikum hozir. Hozir institutnimi? Hozirgi institut emas. O'sha birinchi bilan Pavarottagi? Yo, oldin Voy, voy. Voy, O'zim bilaman. Nima yo'q deysiz? O'yin boshlandi. Bo'ldi, xo'p. Isming kim seni? Mirzohid. Mirzohidjon. Sen savol xafa bo'lmayapmiz. Xafa bo'lmaymiz endi aka. Sen savol xafa bo'lmaysizmi? Xafa bo'lmaymiz. Xafa bo'lish yo'q, ha? Xafa bo'lish mumkin emas o'zi aka. Ha, na bo'lar ekan u. Qayerda o'qigansiz? 13 maktabda o'qiganmiz. Hozir Kiyevda o'qiyapmiz. Kiyevda? Albatta. Hozir o'qishni o'rnida betyursiz bo'lmasa. Hozir o'qish boshlanmadi hali. Ha, kanikuldami? Hozir kanikuldamiz. Yaxshi-yu. Xudo xolasa fevraldan o'qish. Yana borasiz. Albatta boramiz endi. Qanaqa tilda bo'ladi deydi o'qish? Koreys tilida bo'ladi. Koreys tilida o'qiyapsizmi? Albatta. O'zida Farg'onada ham bor va? Bor aka. Nega kirganingiz yo'qmi? Endi kiramiz xudo xolasa. Farg'onaga. Hop, Farg'onada o'qiyapmiz o'zi aka. Ha, koreys deyapsiz. Kaskomda joylashgan koreys tili sohasida o'qitiladi. Hozir men Ukrainada eshitdim shekilli u. Men bilmadim endi. Men Kiyev deb aytdim. Koreyaga deb Kiyev. aytdim. Kiyev Ukraina bor. Yo'q aka. Yutib oling. Yutib oling. Ismingiz kim? Islomjon. Islomjon, ismingiz zo'r ekan. Islomjon nechinchi yilsiz? 2007. O'yin boshlangan ha? Boshlandi. Boshlandi. 2007. Nima ish qilasiz? Novvoyman, non sotaman. Yo, mana Novvoy siznikimi? Ha. Yo, voy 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 voy. Tushundingiz o'yinimizni? Tushundim. Ha, yo'q, o'ynayapmiz. Hushyor bo'ling. O'yin boshlandi. O'zingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshi? Qanday darajada? Olma sotyapsiz, biya sotyapsiz. Meva-cheva, to'g'rimi? Albatta. Anorlar nechi bo'lyapti anor? Anorlar 25 ming. 25 ming? Albatta. Ha, yaxshi. Quvon anor, ha? Shunaqa bo'lsa kerak. Bilmaysizmi o'zingiz? So'rab beraman. Yo'q, o'zingiz bilmaysizmi qayerdan olib kelganingizni? Albatta Quvadan keladi ko'proq. Ha, olib kelib berishadi o'zlari. Namangandan, Quvadan Olib kelib keladi. berishadi. Olib kelib berishadi. Hali men eshitdim, hali ko'rmadim ko'zim bilan. Hali urug'i yo'q, ana bor ekan. Shu rostmi? Bor. Sotdingizmi o'zi yo'qmi? Sotmadim lekin. Sotganingiz yo'q, ha? Sotmadim. Iya, shuni siz ko'rdingizmi o'zingiz? Ko'rmadim. Qayerdan bilyapsiz siz? Bilaman borligini so'rashyapti. Ey, shunaqasi bormi deb, ha? Olib kelmadim lekin. Ha, olib kelasiz, olamiz keyingi safar, xo'p? Albatta. Xo'sh, endi limon qancha bo'lyapti kilosi? 35 ming kilosi. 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 Yaxshi, ha? Zo'r. O'tgan yildan arzonmi? Arzon albatta. Yo qimmatmi? Bir xil. Bir xilmi hozir? Bir xil. Hozir endi borasizmi? Demadim. Deganingiz yo'qmi? Demadim. Hushyor ekansiz, ha, juda. Albatta. Yo'q, sal qoldik, obbo. Qanaqa yutqazsam ekan, ha? Obbo, nima desam, yong'oq qancha yong'oq? 20 ming. Kilosi, ha? Albatta. Obbo, qiynab Bo'pti, yutdingiz, endi nima bo'pti? Siz bizni yutsa yutibsiz, sog' bo'ling. Berandi yaxshi kayfiyat Sog' deymiz. bo'linglar sizlar ham. Esdalik sovg'amiz bor sizga, oz bo'lsa ham. Ilohim. Ana shu Pepsi kompaniyasi oz bo'lsa esdalik meva-chevalar terib qo'yib chiroyli turadi. Ko'rsatuv homiysi Farg'ona Pepsi distributsiyasi. Pepsi, zavqqa chanqoq bo'l. O'yin boshlandi. Yaxshimisiz? Zo'r. Ismingiz kim aka? Zuhriddin. Zuhriddin aka. Labbay. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Qalay bo'lyapti ishlar? Bo'lyapti. Safarlaringiz bexatar bo'lsin. Aytganingiz. Qiynalib qolmayapsizmi? Qiynalmayapmiz. Qiynalganingiz yo'q, ha? Qiynalmayapmiz. Ha, yaxshi, yaxshi. Nima siz sog'ab turibsiz o'zi? Xafa, birov xafa qildimi? Hech kim xafa qilgan yo'q. O'yin boshlandi. Siz hamisha bohir bola ekansiz. Xudoga shukur. Doim kulib ekansiz. Shunaqa. Birovsa xafa qilmaydi. Qilmagan, Xafa qilgani yo'q. Qilmaydi. Bola sog'ib beradi, ko'rasiz mana. Mana bunaqa yarashgan odam. Siz Marg'ilonlikmisiz? Farg'onalikman. Farg'ona o'zidanmi? O'zidan. Ha, necha yildan tashkil qilasiz? Ha, bir 10 yildan o'tdi. Hozir men tez gapirib yuboryapman. Yana gapimni tushunyapsizmi? Tushunyapman. Yo, qiynalib qolyapsizmi? Qiynalmayman. Qiynalganingiz yo'qmi? Qiynalmayman. Yo'q, mutaxassisning podshosimisiz siz? Brigadirmi? Brigadir emasman, o'sha yil qatori shopirman. Injenerlar bilan o'zidan bir guruh bo'lasanmi, kollektiv? Bitta gruppamiz. To'ylarga borasizlar kollektiv bo'lib. Boramiz. Bir-birlarinikiga. Boramiz. Oylik qancha endi? Oylik kim qancha topsa-da, Hamma o'z o'ziga-da, ha? Hamma o'z o'ziga. Bunga berish yo'q. Berilmaydi. Plan yo'q sizlarda? Plan bo'lmagan. Bo'lmaganmi? Bo'lmagan. Iye, nima ekan bo'lmasa, ha? Plan uyda. Uyda. Olib topshirasiz uyga. Shunaqa. Yarim yashiribmiz. Olib qo'yamiz. Yaxshi. Olib qo'yamiz. İyi, bu odam qilmaysiz. Biz tomondan-da. Biz tomondan. Kimmi? Sheriklarni bittasi. Novey. Navoiymi bu? Shunaqa. Buni bilishimizlar-ku. Ha, yonimizda turibdi. Voy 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 voy. Ha, yo'q deb qo'ydim men hozir. Demadim. Yonimizda turadi dedim. Yonimizda turadi dedingizmi? Ha. Ya! Film boshlandi. Bo'ldi. Ismingiz kim edi? Ismim Ilhomjon. Ilhomjon. Charchamayapsizmi? Alhamdulillah. Nima? Charchaganimiz yo'q. Yo'q. Hayot tushundingiz, a? Tushundim. 2 minut vaqt. Bo'ldi. Ketdi o'yin. Ismingiz kim edi sizni? Nargiza. Nargizaxon, ha? Shunaqa. Qayerdansiz, Nargizaxon? Farg'ona shahar. Shahardan. Xo'sh. Siz menimcha o'qituvchi bo'lishingiz kerak. Yo'q. Ya. Siz aka? Yaxshi, rahmat. O'yin boshlandi. O'yin boshlandimi? Bo'ldi. Bizni uzoqdan ko'rib qoldingizmi siz? Ha, ko'rib qoldik. Yo'q. O'yin boshlandi. Boshlandi. Qarab qo'ydingizmi? Qaradim. Qo'ydingizmi sekin aka? Nima deysiz? Sekin nimeriga Sekundomeriga emas, minutiga qarab. Shunda ko'rinavermi? Ko'rinadi. Ha? Qaronlik qilmaysiz? Qilmayman. Qaronlik qilmaysiz. Nima ish qilasiz o'zingiz? O'qituvchiman. Ha, bunaqa xushyorda o'qituvchilar. Yutingiz borsa ham bo'laveradi endi, shu o'ynamasangiz ham. Bo'laveradi, To'g'rimi? Yuta, aniqmi yutishingiz? Aniq yutish. Ilgari o'ynaganmiz bu o'yinda? Yo'q. Tanishib olamiz endi. Ismim Otabek. Qalaysiz, Otabekjon? Yaxshi, rahmat. Zo'rmisiz? Zo'r. Kayfiyatlar yaxshi. Yaxshi. Xafa qilgan yo'q. Xudo xohlasa qilolmaydi. Ha, rahat ekansiz. Betamay qo'yibsiz endi Farg'onada. Aylanib. Aylanib. Hozir aytib qo'ydingizmi? Aytib qo'ydingizmi hozir? Nima demadim? Deganingiz yo'qmi? Bunday qildim. Ha, deganingiz yo'q demak, ha? Qilmadim shekilli. Ha, nimani shekilli hushyor ekansiz, ha? Ilgari o'ynagan ekansiz bu o'yinni demak, ha? Birinchi marta. Birinchi marta o'ynaysiz. Yana aytib qo'yapsiz-ku. Birinchi marta deyapman. Ha, deganingiz yo'qmi? Dedimmi? Demadim. Yo, hali Deganingiz yo'qmi? Sizni o'yningiz bo'lar ekan. Prinses. Hamma guvohman. Sheriklaringizmi shu? Yo'q. Hozir ko'rdim odam. Siz nima sher? Qo'shnim deyapti-ku. Aytdi-da, shuni deb. Aytib qo'ydi endi, ha? Bilib bilmay. Bilmay gapirib qo'ydi, ha? Mana aytib qo'yapsiz yana. Aldamang. Yo'q, g'alati bo'lar ekansiz. Ancha g'alatimdan olma. Nima ish qilasiz o'zi? So'z sotaman shu yerda. So'zi? Dehqonmisiz? Shuni aytsam Qancha bo'ladi. bo'lyapti dehqonchiliklar so'zlar? 3000 sotyapmiz hozir. Kilosi 3000. Ha, kilo. Yo, voy, voy, voy. Ismingiz kim edi? Madina. Madinaxon. Iye. Hali o'ynadi shekilli. O'ynamadik. O'ynaganimiz yo'qmi? O'ynamadik. Endi o'ynayapmizmi hozir? Shunaqa. Ha, sog' bo'ling, Madinaxon. Siz semenda turasiz bu yerda, to'g'rimi? Shunaqa. Sherigingiz ham bormidi? Ayam bor. Ayangiz bormilar? Bor. Hali ayangiz turibdi biz kelganda. To'g'rimi? Turadi, ayam turadi. O'sha ayangiz yutib qo'ydi, yutqizdi, bildingizmi? Bildim. Ko'rib turdingizmi? Eshitdim. Eshitdingiz. Eshitdim. Mana qarab turing, siz bunaqa emas, mana qarab turing. Sal серьёзно bo'lmaydi bunaqa. Sal yutqizishga harakat qiling. Xo'p. Yutqizishga harakat qiling. Qayerda o'qigansiz? Maktabda. Qaysi maktabda? 17da. Institutda o'qiganingiz yo'qmi? Yo'q. Ya. Bugungi ko'rsatuvimiz ham oxiriga yetib qoldi. Lekin sovuq ekan. Sovuq bo'lsa ham ishladik. Sizlar uchun ishladik. Maqsadimiz kayfiyat ko'tarish. Hech qachon kayfiyatlaring tushmasin. Doim yuz yursin, bo'ptimi? O'sha deyapman, eshitdingmi? Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Yana safar ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Sog' bo'linglar. Deyamizda. Ko'rsatuv homiysi Farg'ona Pepsi distributsiyasi. Pepsi, zavqqa chanqoq bo'l.